Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga bir-biriga juda ham hozirgi kunda raqobat qilayotgan Samsung hamda Xiaomi kompaniyasining telefonlarining o'rtasida qisqacha battle qilib o'tishga harakat qilamiz. Birinchi o'rinda Samsung kompaniyasining budjet sinfidagi hozirgi kunda juda ham ko'p sotilayotgan Samsung Galaxy A51 va Xiaomi kompaniyasining flagman sinfidagi Mi 9T telefonlar o'rtasida qisqacha battle qilib ko'rishga harakat qilamiz. Qaysi bir telefonni tanlash kerak, qaysi birini xarid qilish kerak, qaysi biri narxiga arziydi degan savollarga bugun qo'limizdan kelgancha o'zimizning imkonimiz darajasida sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Birinchi o'rinda aytadigan bo'lsak, Samsung Galaxy A51 telefoni 2019-yilning dekabr oyidan ishlab chiqarilishi boshlangan. O'zbekistonda sotuvlari esa qishning oxirlaridan bozorlarimizda ko'pgina tarqalishi boshlandi. Mi 9T telefoni esa 2019-yilning iyun oyidan ishlab chiqarilishi boshlangan. O'zbekistonga esa sentyabrdan sotuvlari boshlandi va juda ham xaridorgir telefonlardan biri bo'la oldi. Hozirgi kunda ham ikkalasi bir-biriga juda ham raqobat bo'layotibdi. Bundan oldingi videolarimizda ham juda ham ko'pchilik so'rashdi. Samsung Galaxy A51 hamda Mi 9T o'rtasida battle qiling deb kommentariyalarda yozishdi. Shuning uchun ushbu videomizni olishga qaror qildik. Endi tashqi dizayn haqida gaplashib o'tamiz. Tashqi dizaynni boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tishim kerak. Hozirgi kundagi O'zbekiston bozorlarida taxminiy narxlari 2.900.000 so'm atrofida A51 telefoni sotilmoqda. 3 million so'm atrofida esa Mi 9T telefoni sotilmoqda. Ya'ni $290 atrofida A51, $295 atrofida Mi 9T telefonini bozorlardan xarid qilib olsangiz bo'ladi. A51 ni doimiy xotirasini 4 ga 64ligini, Mi 9T ni esa 6 ga 64ligini nazarda tutgan holatda narxlarni aytdik. Tashqi dizayni haqida gaplashib o'tamiz. Samsung Galaxy A51 telefonni ko'rishingiz mumkin. Samsung kompaniyasining budjet sinfidagi telefonlarning kamera joylashuviga juda ham o'xshaydi. Shuning uchun bu telefonning juda ham xaridorgir bo'lishiga sabab bo'lgan. Va telefonni ixcham, chiroyli ham juda ham ajoyib ishlangani uchun bu telefon O'zbekiston bozorlarida juda ham zo'r sotildi. Mi 9T telefoniga keladigan bo'lsak, Mi 9T telefonining ham dizayni, ranglari juda ham ajoyib. Ichida joylashgan prosessorlar, telefonning ramkasiz qilib joylashtirilganligi eng muhim jihatlaridan biri uning qalqib chiquvchi kamerasidir. Qalqib chiquvchi kamera mana bunday holatda mana qalqib chiqadi. Mi 9T A51 telefonlarining ham alohida videolar, obzorlari bor. Kanalimiz orqali o'tib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mi 9T telefonini bez ramka qilishga juda ham harakat qilishgan, qirg'oqlari ham juda ham ixcham, ajoyib holatda, ekranlari ham super amaliyot qilib ishlangan va bitta kamchiligi desak bo'ladi. Videomiz boshida aytishimiz mumkin. Telefonni yuzga ochilish imkoniyati. Ya'ni yuzga ochilish uchun Mi 9T telefonining kamerasi tashqariga chiqib ochilguncha birozgina ko'proq vaqt sarflaydi. A51 telefonini esa kamerasi nuqtasimon bo'lgani bilan yuzga ochilish imkoniyatlari anchagina tezroq. Ya'ni bu Mi 9T ochilib chiqquncha A51 telefoni yuzni tanib ochib bo'ladi. Negadir A51 telefoni yuzga ochilishi birozgina qiyin bo'ldi. Yuzga ochilish imkoniyatlari Samsung Galaxy A51 telefonida kamera chiqmagani hisobiga birozgina tezroq. Barmoq izi skaneri bo'yicha Mi 9T telefoni anchagina tezroq. Endi telefonlarning qaysi biri tezroq qayta yuklanishga bosa olar ekan? Shu tomonlama tekshirib o'tamiz. Perzagruska. Qani qaysi bir telefon tezroq yonadi ekan, ko'rib o'tamiz. Mi 9T hali yongan.
Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganingizdek Mi 9 ta telefoni abetda yonib bo'lgan. Anchadan keyin esa Samsung Galaxy A51 telefoni yondi. Yongandan keyin ham ish faoliyatini boshlash uchun anchagina vaqt sarfladi. Endi telefonlarning korobkalaridan nimalar chiqishini ko'rib o'tamiz. A51 telefondan ko'ra Mi 9 ta telefonning korobkasi anchagina baquvvat. Endi ichida nimalar borligini ko'rib o'tamiz. Eski raqobat har doimgidek boshqa narsalar bir xil, ya'ni zaryadnik kabellari va USB Type-C quvvatlash o'rni 5 volt 2 amperga teng bo'lgan zaryadnik chiqadi. Mi 9 ta telefonida ham xuddi shu holat. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham 5 volt 2 amperga teng bo'lgan quvvatlagich. Mana bu yerda eski raqobat har doimgidek. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu Mi 9 ta telefonining o'zini himoya vositasi. Bunday himoya vositasini A51 telefoni uchun topish juda ham mushkul ish hisoblanadi. Sababi Mi 9 ta telefonining himoya vositasi o'ziga juda ham yaxshi joylashadi. Ham qattiq plastikdan foydalanilgan. Telefonni qo'pol qilib yubormaydi. Qanaqa nima desa bo'ladi? Mana bunday holatda buklanmaydi. Bu qattiq materialdan foydalanilgan Mi 9 ta telefonida. A51 telefonida esa naushnik chiqadi. Menimcha juda ham ko'pchilik naushnikni hozirgi kunda bunday simligini ishlatishmaydi. Lekin O'zbekiston bozorlarida hali ko'rmadim Samsung Galaxy A51 uchun mana bunday sifatli himoya vositasini. Himoya vositalari serob, lekin ixcham qattiq plastikdan foydalanilgan himoya vositasini hali ko'rmadim. Buni kommentariyada yozib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Sizga quloqchin kerakmi yoki himoya vositasi? Har doimgidek raqobat. Hurmatli obunachilar, endi Samsung Galaxy A51 hamda Mi 9 ta telefonining birinchi o'rinda protsessorlari haqida gaplashadigan bo'lsak, A51 telefonida Exynos 9611 10 nanometrli protsessor joy olgan bo'ladi. Mi 9 ta telefonida esa Snapdragon 730 8 nanometrli protsessor joy olgan bo'ladi. Ikkala protsessor ham 8 yadrodan tashkil topgan. Ikkalasidan eng kuchlisi bu Mi 9 ta telefonida joylashgan Snapdragon 730G, ya'ni 8 nanometrli protsessor joylashgan. Bu degani A51 telefonidan ko'ra kamroq qiziydi, lekin ish faoliyat koeffitsiyenti Mi 9 ta telefonida anchagina yaxshi. Buni hozir o'zimiz sinab ham ko'ramiz. Endi video protsessorlarga keladigan bo'lsak, A51 ning video protsessori Mali G72, Mi 9 ta telefonining video protsessori esa Adreno 618. Hurmatli obunachilar, endi xotiralariga keladigan bo'lsak, Mi 9 ta 6 GB tezkor xotira, doimiy xotiralari 64 yoki 128 bo'lishi mumkin. A51 da esa juda ham xillari ko'p. Buni ekranlaringizda ko'rishingiz mumkin. 64 GB doimiy xotira, 4 GB tezkor xotira, 128 ga 4, 128 ga 6, 128 ga 8 GB tezkor xotiraliklari ham bor. Endi shu o'rinda bir narsani ko'rishingiz mumkin. A51 telefonida bir paytning o'zida ikkita nano sim karta va micro SD dan qo'yib foydalansangiz bo'ladi. Lekin Mi 9 ta telefonida bunday imkoniyat yo'q. Faqatgina ikkita nano sim kartadan qo'yib foydalansangiz bo'ladi. Endi asosiy jihatlaridan biri bo'lgan telefonning ekran xususiyatlariga keladigan bo'lsak, ikkalasida ham juda ham sifatli ekrandan foydalanishgan. O'lchamlari bo'yicha A51 telefonining o'lchami 6.5 dyuymni tashkil qiladi. Mi 9 ta telefonining o'lchami esa 6.139 dyum. 1 dyumga birozgina kichikroq, mana ko'rishingiz mumkin. Mi 9 ta telefoni bilinar bilinmas darajada birozgina kichikroq,
Endi telefonni ekranni korpusga bo'lgan nisbatlari haqida gaplashadigan bo'lsak, A51 telefonining ramkasi, ya'ni ekranni korpusga bo'lgan nisbati 87,4% ni tashkil qiladi. Mi 9 telefonniki esa 86,1%. A51 hamda Mi 9 telefonni razresheniyalari bir-biriga juda ham yaqin. Mi 9 telefonida 1080 ga 2340 razresheniya joy olgan. A51 telefonda esa 1080 ga 2400 pikselni tashkil topgan. Bu o'rinda juda ham yaqin bir-biriga, ya'ni Full HD Plus holatida ko'rsata oladi. 1 dyumda joylashgan piksellar soniga keladigan bo'lsak, A51 telefonida 405 ppi ni tashkil qiladi. Mi 9T telefonida esa 403 ppi ni tashkil qiladi. Bu o'rinda 2 ppi ga A51 telefoni ko'proq. Endi Samsung Galaxy A51 hamda Mi 9T telefonlarining kamera xususiyatlari haqida gaplashib o'tamiz. Chunki kameralari ham bir-biriga juda ham o'xshash, juda ham yaqin. Asosiy kameralari 48 megapikselni tashkil qiladi. Mi 9T telefonida joylashgan kamera ham, A51 telefonida joylashgan kamera ham asosiy kameralari 48 megapikselni tashkil qiladi. Endi shu o'rinda aytadigan bo'lsak, Mi 9T telefonining aperturasi 1.8 ga teng. Apertura bo'yicha Mi 9T telefoni ustunroq. Endi keyingi o'rinda aytadigan bo'lsak, A51 telefonida 12 megapikselli aperturasi 2.2 ga teng bo'lgan keng burchakli 12 mm kamera joylashtirilgan bo'ladi. Endi Mi 9T telefonida esa 13 megapikselli apertura 2.4 ga teng bo'lgan, kenglik jihatidan 12 mm ultra shirokouгольный. Ya'ni A51 da 12 megapiksel, Mi 9T da 13 megapikselli keng qamrovli kameralar joylashtirilgan bo'ladi. Endi A51 da 5 megapikselli 25 mm ga teng bo'lgan makro hamda 5 megapikselli datchik vazifasini bajaruvchi kamera joylashtirilgan bo'ladi. Mi 9T da esa 8 megapikselli aperturasi 2.4 ga teng bo'lgan tele obyektiv joy olgan bo'ladi. Endi video sinoviga keladigan bo'lsa, ikkalasida ham juda ham ajoyib ko'rsatkichlarga ega. Ya'ni 4K rejimida 30 ta kadr olish imkoniyatlariga ega, eng katta holatida. Qolgan holatlarni mana videomiz davomida ko'rishingiz mumkin. Jicha bo'lsa ham bularda stabilizatsiyasini o'qib ko'ramiz, qaysi biri yaxshiroq olar ekan. Xo'p. Ancha bilindi shekilli. Sakrab yurdim. Hurmatli obunachilar, ana chap tarafda ko'rishingiz mumkin Mi 9T video olyapti asosiy kamerasiga. Bu tarafda esa Samsung Galaxy A51 tasvirlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu mana bizning ishxona, telefonlar. Bu yerda Yorqin aka. Shunaqa gaplar do'stlar. Qaysi biri sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Bu yerda mana gul reklamasi ketdi bag'i. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin Mi 9T hamda Samsung Galaxy A51 da 4K videolarni olyapmiz. Mana daraxtlarda, osmonda rang ajratish farqlarini ko'rishingiz mumkin. Menimcha Mi 9T osmondan anchagina yaxshi olyapti. Anchagina holatlari yaxshi. Mana bu yerda mana Islomjon montajyorimiz, ozgina yugurib ko'ramiz. Qaysi biri yaxshiroq? Buni yozib qo'yinglar do'stlar. Endi frontalning kamerasiga keladigan bo'lsak, Mi 9T telefonining qalqib chiquvchi kamerasi hamda Samsung Galaxy A51 ning nuqta kameralari haqida gaplashadigan bo'lsak, A51 da 32 megapikselli kamera joylashtirilgan, aperturasi 2.2, kenglik jihatidan 26 mm ni tashkil qiladi. Mi 9T telefonida esa qalqib chiquvchi kamera 20 megapikselga teng, aperturasi esa 2.2 bo'ladi.
Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'rishinglar mumkin. O'ng tomonda Samsung Galaxy A51 telefonni foto video testlarini, selfie kamerasini, chap tarafda esa Mi 9T telefonining kamerasini ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Mana ovozni ham bilishingiz mumkin. Qaysi birida qaysi paytda yozilganini montajda sizlarga ko'rsatib ketishga harakat qilamiz. Qaysi kamerasi ko'proq sizlarga ma'qul keldi? Samsung Galaxy A51 yoki Mi 9T? Buni izohlarda yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Endi hurmatli obunachilar, ikkala telefonda ham 4000 mAh ga teng bo'lgan batareya joy olgan bo'ladi. A51 telefonida batarya zaryadga 15 vattga teng bo'ladi. Mi 9T telefonida esa 18 vattga teng bo'ladi. Buni 100% quvvatlash uchun esa Mi 9T telefonida 1 soat 25 daqiqa kifoya qiladi. A51 telefonida esa 1 soat 50 daqiqa kifoya qiladi. 25 daqiqa ko'proq vaqt sarflaydi zaryadni to'ldirish uchun. Ko'rishingiz mumkin, qaysi bir telefoni tezroq kirmoqda. SMS-larga kirib ko'ramiz. Mi 9T telefoni yaqqol ustunlik qilmoqda programmalarda ishlash bo'yicha. Obale do'stlar, ko'rishingiz mumkin, Mi 9T telefoni programmalarga anchagina tez kirmoqda. Mana bu yerda endi Geekbench test qilib ko'rishga harakat qilamiz. Boshladik. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin, benchmark natijalariga ko'ra ham A51 telefoni 73% ga yetganda Mi 9T telefoni benchmarkdan o'tib bo'lgan edi. Natijalar ham buni ko'rsatib turibdiki, Mi 9T telefonida anchagina yaxshi. Mana ko'rishingiz mumkin, A51 telefonining ko'rsatkichlari 256 ga 1265. Mi 9T telefonining natijalari esa 472 ga 1672. Yaqqol ustunlik Mi 9T telefonida bo'lmoqda. Buni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda aytishimiz mumkinki, A51 telefonining ovozidan ko'ra Mi 9T telefonining ovozi anchagina sifatli. Buni yaqqol ayta olamiz. O'zingiz ham eshitib ko'rdingiz, Mi 9T telefoni birozgina balandroq va yaxshiroq chiqarmoqda ovoz imkoniyatlari bo'yicha. Endi bu yerda mana programmalarda ishlashini ko'rdingiz, super AMOLED ekranga ega, ikkalasida ham отпечатка. Siz qaysi birini xarid qilgan bo'lardingiz? A51 telefonini tanlagan bo'larmidingiz yoki Mi 9T telefonini tanlagan bo'larmidingiz? Buni kommentariyada yozib qo'yasiz degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, like'lar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Xayr, sog' bo'linglar.